qaranglar, gulbodom, zo'r, ruya. Mana mana shu kaptarlarni iloji boricha sekin-sekin qulatib, chapoq qilib, modernlar qilib, balalatib olsalaring, sizlar aytgan kapta kirib chiqa oladi. Mana kaptarlar, zo'rlari, tomosha qilinglar, maza qilyapti. Va muxlislarim 70 mingta bo'pti, xursand bo'lyapti. Va kaptar emasdi, qanaqa savollar bo'lsa javob beraman, o'rgas so'ramaysizlar faqat. Mana. Barakasini bersin. Akala mana chinni qopqonlar jumalachalarida mana qo'shtiqlarida mash kaptarlardichi shoshilmasdan, erinmasdan olib borib, bitta moda tissa olib, tashab parlab qo'yib, sekin chiqarsalaring sizlar atga kaptar chiqib kelaveradi. Uni qonini ushlasalaring yutasizlar. Kaptar akamni olishni kerak yo'q, qon ushlasalaring yutasizlar. Qondan chiqaradi kaptar, keyin chubatchisi bo'lsa ham, biraki bo'lsa ham atga kaptarlar chiqib kelaveradi. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana hozir man Toshkentga keldim. Qopqon chinnilar ko'ryapman, qop chinnilarni ko'ryapman, maza qilyapman, tomosha qilyapman. Men ham seni ko'rib maza qilyapman. Akajon, tushunmisiz? Mana bu itaga ofislariga olib kirib, shunaqa maza qilib chiqib oldilar, xursand bo'ldim. Gap yo'q, akajon. Yurib olib ketdingmi mana? Akajon, hamma olib ketdi deyapti, xudo xolasa. Umring uzoq bo'lsin. Xudo xolasa, Alloh shu kunlarga nasib qilsa boraman inshaalloh. Gap yo'q. Uzoq bo'lsin. Toshkentga ham borgan sari muxlis ko'paydi. Xursand bo'ldim. Mana Qoraqamishga keldim. Kutib olishyapti, ko'rib turib, yutdingizmi deysa, ha inshaalloh mana deydi. Allohga shukr. Mana shunaqa akalar bor, shunaqa yaxshi insonlar bor ekan, kaptarlarni ko'rib tomosha qilyapmiz. Boshqa shaharda turganlar maza qilib tomosha qilyapti. Bu kaptarlarda boqsam oson emas. Bularga don beradi, suv beradi, qaraydi. Bu juvonalari qachon katta bo'lar ekan deb, misol mana poyganlar deb olib kelim juraman desa, qo'shilar o'sha olarsam, shu olarsa, katta olda bezillat qo'yasizlar. Bundan kuni bir zot chiqsin, o'ynab uchsin, maza qilsin, tomosha qilsin. Qo'li qo'shlari o'ylanga, to'ylanga hammasi kerak bo'ladi. Bu katta pul, mashina bo'yli topilib, odam aka-uka topilmaydi. Bu narsa ertaga sizda bo'lsa, ertadagi bag'da bo'laveradi. Shuni hisobiga aytyapman. O'zi ko'pchilik katta ovozlar, buni kaptarlarni uchiryapmiz aka, iloji boricha yo'q. Shu katta ovozlar aytyaptiki, o'rtajo yo o'rtajo yangi kaptar boqib uchiryapti. Shu kaptarlar agar bo'ladigan bo'lsa, men seni 10 ta 12 ta berib olay, shu juvonalarni uchirib olay. Asad yaqmagin deyapti kaptar ovozlar. Kaptarda nima kerak? Uchirib maza qilib Toshkentda, Toshkentda, Qo'qonda uchyapti shalonni maza qilmaysizlarmi? Shalon uchyapti deb maza qilib tomosha qilmaysizlar. Uyat olaring olur. O'yini, uchuqlari rasa qotganlarki kaptar dum bosadi, dumalar oshadi o'yinlar qotganlarki maza qilmay, tomosha qilmaysizlarmi? Maza qilib, ey akalar, kaptar ovozli, shunaqa boqishli. Buni mana mana shu juvonachani akam erinmasdan bola chaqasidan ortirib, ustvoshidan ortirib, qora qozonini ortirib, ot chiqargan juvonalar. Shuni vaqt chiqargan bo'lsa, mehnatiga tushunadi. Ushlab sotadigan odam tushunmaydi. Kaptar ovozmasda, 13 uchuvchi 7 ta qopdi, darrov shu bo'lmaydi. Bezillatish kerak. Bundan ko'ra, o'rtacha kaptarning tushib qopdi. Ol desalari ichi, ikkita va to'rtta kaptar ol boqaverib yuboradi. Mana men misol ishlasam, 800 ta kaptarim bo'lsa, uchaman 3 kungacha kutaman egasini. Qolasalari Qo'qonga boringlar, jo'matchi yangi chorsida qolib. 3 kungacha kutaman, agar 3 kun ichida kelmasa, otni sotib yuboraman. Agar mobodo sotib turgan joyimda, Rustam aka maliga bozor qilmasa, ol kaptaringni o'qishdi, roziman deyman. 800 ta kapta. Odamlar uyda kashlisi kirib, bodri pomidorsa, marionda kaptar chiqyapti. Allohimga hamd sanolar shukronlar. Butun viloyatda akuka, mani ko'rib turgan muxlislarim hammasiga salom. Omadlarini bersin, sog' bo'lasin. Hech ham kasal bo'lmasa, kaptarlari ham o'zlari ham kasal bo'lmasin. Obuna bo'lib, video olayotgan bo'lsa, lakka bosib qo'yinglar.